Então, câncer pulmonar. Yakka bog'dan Jonibek polvon. Xamashidan Ro'zimurod polvon. Ikkalamiz to'yxonaning hisobidan 500 ming so'm bor. Mana shu yerga olish. Surxondaryo ko'taylaysanmi? Olim polvon. Ha? Kelasan? Kel. Ismi. O'tir, olim, o'tir. Hey, o'tirgichlar bu yerga kel, polvonlar. Mana yerga kel. Qara, qara, hey, yorqin. Bu yerga kel. Hamming bu yerga kel. Davra chiqma, deb. Endi o'lmas ke. O'lmas ke. Nishondan javohir polvon. Cheldan o'lmas 100 dollar. Ikkovga qaraydi, o'roq davomiga qaraydi, men. Bor, bor. Ha? Arslan Tojiyev kelmadi-ku. Arslan Zatımız kök. Şiral Balon Çurayev. Gelin. Şiral Balon Çurayev. Gelin. Evre gelin. Ha, quvvat polvon. Azizdin polvon. Rostam polvon. Bekmurod Oltiboyev. Qaysi kim birinchi qolishaman deb turgan? Endi qoching sarvakor bo'lar, endi qoching. Xorazm Jalol. Birinchi to'g'ri qolishaman degan polvonlar hammasi kelsin. Tuyamiz ko'p. Balon bosdi. Mana tovoqlar ham chiqib kelyapti.